Assalomu alaykum. Sizlar bilan komplektlarni tanishtirib o'tjakman. Bu yerda spalningizlar tellari original laminat bo'ladi. Bellari ham ochiladi, bemalol raysa solib qo'yishlaringiz mumkin. Bu tarafa o'tsak, buni shkafi razmeri 240, ichlari 60 santi. Bu yerda вешалка si, seyfi va oynali. Ellar ham 60 dan. On tarafidan вешалка si, shunday joyi bor. Bu yerdasi turimasi. Şimdi bu tarafdagi komplektimizni o'tadigan bo'lsak, bu oq varianti sal boshqacharoq. Buna bu laminat, ellari ochiladi. Bu yerda esa shkafi, bu razmeri 270. Bu yerda ham вешалка, seyf. Bu yerda ham oralari ham 60 dan. Bu tarafdan вешалка si, dan polkalari. Bu tarafda esa turimasi. Ko'rdingizlarmi, o'zi yopiladi. Bari bersangizlar. Buni narxi 7 million so'm bo'ladi. Buni narxi, qarasini narxi esa 5 million 8 ming so'm bitadi. Bonuslarni ham qo'shib beramiz. Manzilimiz Xorazm, Xonqada. Shu nomerlar telefon etib bog'lanib, batafsil ma'lumot olishlaringiz mumkin.